Bu videoda o'rtancha farzandimiz 100 mingta layk yig'sa, iPhone beramiz degandik. Iloji yo'q, olib beramiz. Bu telefonda Oyijonimga sovg'a qilaman tug'ilgan kunlariga. Keyin oyijonimni telefonini esa katta farzandimga beraman. Katta farzandimni telefonini esa iPhone 15ini o'rtanchaga beraman. Rahmat. Telefonni biz bir tiyin to'lamasdan sotib oldik, chunki Center Evos yonidagi diskont do'konida 0012 aksiyasi boshlandi. Ya'ni boshlanish to'lovsiz, foizlarsiz va 12 oyga bitta pasport va plastik orqali sotib olsangiz bo'ladi. Masalan, iPhone 7 Pro Max 12 oyga 2 million 199 ming so'm. Bundan tashqari 12 talik Premier konditsionerini 12 oyga 329 ming so'mdan. 12 talik Outfit konditsioneri esa 12 oyga 389 ming so'mdan. Premier морозильник 12 oyga 299 ming so'mdan. Premier холодильник 12 oyga 239 ming so'mdan. 55 lik Premier televizori 12 oyga 399 ming so'mdan, 9 kilolik LG kir yuvish mashinasi esa 12 oyga 799 ming so'mdan. Aksiya faqat 13 dan 22 maygacha bo'lib o'tadi. Siz ham ulgurib qoling.